ikkinchi mavzu eng qadimgi odamlarning rivojlanish bosqichlari odam qanday paydo bo'lganligi haqida ilmiy dini, afsonaviy va dunyoviy naqllar mavjud bo'lib biz bu masalani ilmiy asosda antropologiya va arxeologiya ma'lumotlariga tayangan holda o'rganamiz yer yuzidagi dastlabki odamlar qaddi qomatining tik tutib yurgani mehnat qurollarini yasash va ularni ishlatishni bilgani uchun hayvonot dunyosidan farqlanib turishgan olimlar turli mintaqalardan o'ta sodda tosh mehnat qurollari yasashni biladigan eng qadimgi odam suyaklarini qoldiqlarini topib o'rganganlar jumladan janubiy afrikadan avstrolopitik sharqiy afrikadagi zinj vodiysidan zinjantrop yava orolidan ya'ni indoneziyadan petikantrop xitoy hududidan sinantrop shuningdek germaniyadan neandertal va hozirgi fransiyadagi kramanon g'oridan hozirgi qiyofadagi odam kramanon suyaklari topilgan yer yuzida iqlim iliq bo'lgan davrlarda odamlarning makonlari kichik daryolar yoki bo'loqlar yaqinidagi tepaliklarda joylashgan ilk paleolitning oxirlariga kelib buyuk muzlik davri boshlanadi ibtidoyi odamlar o'ta qattiq sinovga duch keldi bu hol odamlarni yangicha turmush sharoitiga moslashishga undadi bunday paytda kuchlilargina yashab qolgan tarix fanida eng qadimgi odamlar ibtidoiy odamlar deb ataladi ularning makonlari afrika osiyo va yevropaning ko'pgina hududlaridan topilgan o'rta osiyoda toshdan yasalgan qadimiy mehnat qurollari farg'ona vodiysidagi selung'ur makonidan va toshkent vohasidagi ko'p ko'lbuloq manzilgohidan ham topilgan bular qo'pol tosh qurollari bo'lib ularning bir tomoni urib o'tkirlangan arxeologiya fanida bu tosh qurollar chopperlar deb nomlangan mehnat qurollari odamlarga yegulik topish uchun kerak bo'lgan dastlabki mehnat qurollari sodda edi uchi o'tkirlangan tosh va tayoq bilan qurollangan odam hayvonlarni ovlagan uchi o'tkir tayoq yordamida o'simliklarning iste'molga yaroqli ildizlari va ildiz mevalarini kavlab olgan tabiat insonga nimani inom etsa odam shuni olgan topgan yeguligi bilan qanoatlangan shuning uchun ham kishilarning eng qadimiy mashg'uloti bo'lgan termachilik va ovchilik o'zlashtiruvchi xo'jalik deb ataladi boysun tog'laridan topilgan teshiktosh g'ora o'rta paleolit davri madaniyatining jahonga mashhur yodgorligi hisoblanadi teshiktosh g'oridan tosh qurollari va ularning parchalari tog' echkisi kiyik yovvoyi ot yovvoyi ot qoplon qiyon, mayda kemiruvchilar shuningdek qushlarning suyaklari topilgan teshiktosh g'orida topib tekshirilgan tosh asriga mansub sakkiz to'qqiz yashar neandertal bolaning suyak qoldiqlari eng mashhur topilmadir bola jasadi qabrga ko'milgan jasad atrofiga tog' echkisi shoxlari qadab chiqilgan murdaning dafn etilishi dastlabki diniy e'tiqodlar bilan bog'liq bo'lgan mehnat faoliyati tevarak olam haqida to'plangan bilimlar asta sekin insonning fikrlash qobiliyati va tafakkurini o'zgartirib bordi odamlar o'zlariga tushunarsiz bo'lgan hodisalar haqida o'ylay boshladilar kun bilan tun yil fasllari almashinishi vulqonlar otilishi yer qimirlashi va boshqa tabiat hodisalari odam e'tiborini o'ziga tortgan ana shu hodisalarning sabablarini tushuna olmagan inson momaqaldiroq yashin shamol yomg'ir kabi tabiat kuchlariga sig'ina boshladi ovchilik va termachilik rivojlangan davrda inson o'zini tabiiy muhitdan hamda o'rab olgan hayvonot va o'simliklar olamidan ajratmagan u tabiatni jonli deb hisoblagan odamlar tabiatdagi turli hodisalar negizida g'ayritabiiy kuchlar yashiringan deb o'ylaganlar ular ana shu kuchlarga e'tiqod qilishgan odamlar guruhi jamoasining biror hayvon yoki o'simlik turi bilan qarindoshlik aloqasiga ishonish totemizm deb ataladi odamni o'rab turgan muhitda jonlar va ruhlarning mavjudligiga e'tiqod fanda animizm nomini olgan qadimgi odamlar yoki buy buyumlar omad keltirishiga yoxud balo qazoni bartaraf etishiga ham e'tiqod qilganlar bu e'tiqod fitshizm nomini olgan so'nggi paleolit davriga oid g'orlar devorlarida topib tekshirilgan rasmlar ham qadimgi odamlarning diniy tasavvurlari to'g'risida hikoya qiladi bunday rasmlardan eng qadimiylari ispaniyadagi altamir fransiyadagi lasko va boshqirdistondagi va g'orlaridan topilgan odamlar mazkur isonishka, rasmlar bo'lajak ovda ularga yordam beradi deya ishonishga ishonishgan rasmlar qarshisida hayvonlar harakatlariga taqlid qilib raqsga tushishga, ov manzaralarini tasavvurga keltirishgan nayza uloqtirishni mashq qilishgan qadimgi rasmlar qimmatli tarixiy manbalardir ular inson nimalar haqida o'ylagani tevarak dunyoni qay yo'sinda tasavvur etgani qaysi hayvonlarni ovlagani qanday mehnat qurollari va qurol yaroq'lardan foydalanganini bilib olish va tushunishga yordam beradi odamning o'zini qurshab turgan olamni tushunishga intilishi eng qadimgi tasviriy san'at rivojlanishi uchun asos bo'lib xizmat qildi